2021-2022 o'quv yili uchun Respublika oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga mos test sinovi topshiriladigan fanlar majmuasi, test topshiriqlari soni hamda baholash mezonlari tasdiqlandi. Bu haqda Davlat test markazi mutasaddi vakillari bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Unda shuningdek test o'tkazish tartiblari haqida ham so'z yuritildi. Joriy yilgi bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish test sinovlari prezidentning tegishli qaroriga belgilangani kabi 2 ta mutaxassislik fani va 3 ta majburiy fan, ya'ni ona tili, matematika va O'zbekiston tarixi fanlaridan o'tkaziladi. Umumiy holda abituriyentlarga 5 ta fan bo'yicha jami 105 ta test topshirig'i beriladi. Bunda to'plash mumkin bo'lgan maksimal ball, demak 280.5 ballni tashkil etadi. 2021-2022 o'quv yili uchun test sinovlarida 1.6 million nafar abituriyent ishtirok etishi kutilmoqda. Hujjatlarni qabul qilish esa onlayn tarzda amalga oshiriladi. Matbuot anjumanida onlayn qabul qilish tartibi haqida ham tushuntirish berildi. 2020 yil tajribasidan kelib chiqqan holda 2021 yilda ham abituriyentlarni ro'yxatga olish Davlat test markazining rasmiy veb-sayti va yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali onlayn amalga oshiriladi. Hozirda MyDTM.uz sayti takomillashtirib, abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish uchun tayyorlov ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga onlayn qabul jarayonida abituriyentlardan olinadigan pulning qayerga sarflanishiga ham izoh berildi. To'lovlarni qanday maqsadda ishlatilgani to'g'risida Davlat test markazining saytida e'lon qilindi. Bu ochiq e'lon qilindi va qancha mablag', masalan, shu test jarayonini tashkil etish jarayoniga, undan tashqari o'sha moddiy texnika bazasini rivojlantirishga va hokazo hammasi bu Davlat test markazi saytiga e'lon qilib borildi. Undan tashqari bu yil ham agar shu to'lovlar undirilib tushadigan bo'lsa, birinchi navbatda bu to'lovlarni nima maqsadda ishlatilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar birinchi navbatda shu ommaviy axborot vositalariga va Davlat test markazi veb-saytiga alohida qilib ochiq e'lon qilib boriladi buni. Davlat test markazi boshqarma boshlig'i Farhod Mirzayevning aytishicha, ayni paytda Davlat test markazi tomonidan testlarni o'tkazish bo'yicha 2 xil ssenariy ustida ish olib borilmoqda. Yurtimizda epidemiologik vaziyat davom etayotganligini inobatga olgan holda, Davlat test markazi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahri hokimliklari bilan hamkorlikda 2 xil ssenariy ustida ish olib borilmoqda. Birinchisi bu test sinovlarini an'anaviy shaklda katta sig'imli binolarda o'tkazish, ikkinchisi pandemiya sharoitida test sinovlarini 2020 yilda kabi ochiq maydonlarda o'tkazish rejalashtirilmoqda. Davlat test markazi boshqarma boshlig'ining aytishicha, abituriyentlarga oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun imtiyoz berish va ularni tasdiqlash vakolatiga ega bo'lgan mas'ul vazirlik va idoralar bilan imtiyozlar reyestri shakllantirilmoqda. Buning uchun Davlat test markazi tomonidan maxsus platforma ishlab chiqilgan va tegishli vazirlik hamda idoralarga imtiyozlarni kiritish uchun kerakli ma'lumotlar taqdim etilgan.